Traderlar, hammaga assalomu alaykum. Yana hammalaringni ko'rib turganimdan xursandman. Bugun sizlar bilan type of entry, ya'ni entry qilish haqida gaplashamiz. Xavfsiz entry, ya'ni konservativniy и agressivniy, ya'ni xavfliroq bo'lgan entry haqida gaplashamiz. Kelinglar bir boshdan ko'rib chiqamiz. Xo'p, bizda entry, ya'ni qanaqangidir zonamizga aytaylik, supply yoki demand zona. Bizani tepa zonamiz supply. Belgilab olamiz. Supply zona. Pastki zonamiz esa bizada demand zona hisoblanadi. Pastki demand, supply va demand. Mana shu zonalarga kelganda, to есть misol uchun narx tepaga qarab kelganda shu zonamizga qanaqa entry qilishimiz kerak yoki da misol uchun tepadan pastga qarab kelgan vaqtda bu zonalardan qanaqa entry qilish kerak. Mana shu haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, birinchi o'rinda supply bilan boshlaylik, kelinglar. Bizda supply zona shakllandi, to есть supply zonamiz bor. Endi supply zonamizga narxni kelishi, ya'ni narxni kelishi deganda price o'sib kelishi, high, low, higher low, higher low, misol uchun yana bizani supply zonamizga keldi. To есть bu supply qanaqa zona bo'lishi kerak? Oldin ishlab bermagan, ya'ni birinchi marta ishlayotgan zona bo'ladigan bo'lsa, biz uchun bu qulay hisoblanadi. Bu holatda kelgan bo'lsa, bizda oxirgi low, ya'ni pastki low, to есть bizda demand bo'lib shakllanadi. Endi bu zonani demand deb belgilab olamiz. Bizda demand bo'lib shakllanadi va aksariyat traderlar mana shu joyga kelganda yana misol uchun buyga harakat qilishaveradi. Nima uchun? Chunki bizda trend yangilanish, ya'ni tepaga yangilanib boryapti. Xo'p, endi supply zonadan narx keldida, bizani demand zonamizga tegib, demand zonadan misol uchun bitta atkat berib, dalshi demand zonamizni yorib tushib ketadigan bo'lsa, ya'ni mana bu holat yuzaga keladigan bo'lsa, bizada flip entry uchun nima deydi, shans beradi bozor. Ya'ni flip entry nima desanglar, zonamizga bitta respekt berib, korreksiya berdida, misol uchun tushib ketdi va ana shu eng oxirgi impuls bilan demand zonani yorib tushgan sham, ya'ni haydagi oxirgi sham, to есть yaxshilab eslab qolamiz, demand zonamizni impuls bilan yorib tushgan valnani yuqorisidagi sham, to есть zona bizaga flip zona hisoblanadi. To есть biza bu zonani flip zona deb ataymiz. Flip zona. To есть bu holatda. Endi buni ko'pchilik Quasimodoga o'xshatishi mumkin. Bu Quasimodo bilan farqi bor. Buni dars davomida o'zingizlar bilib olasizlar. Xo'p, bu holatda bo'lsa, endi bizga to есть misol uchun narx kelganda, mana bu holatda narx kelsa, keyin flip zonadan entry qilsalik bo'ladi pastga qarab. Bu holatda bu bizda nima deydi, bozorni uptrenddan downtrendga o'zgarayotgan jarayonda entry qilish modeli hisoblanadi. Bir narsaga e'tibor beringlar. Har qanaqangi flip zona choch bo'lishi mumkin, lekin har qanaqangi choch bo'lgan joyda flip entryga shans bermaydi, e'tibor beringlar. Bu yerda bir marta bizaga shans beradi. To есть bu yerdan kirib olsak, dalshi misol uchun narxni pastdagi likvidlarni yechilishigacha siz ushab tursangiz bo'ladi, to есть pozitsiyangizda. Endi buni buyga vaziyatini ko'ramiz. Buyga endi bizada xuddi shuni teskari holati shakllangan, ya'ni pastda bizani demandimiz bor. Bu zona demand, yuqoridan narx kelyapti, high, low, higher low, yana low, bu yoqdan
bizga misol uchun narx keldi, narx mana shu holatda keldi. Bizda eng oxirgi supply mavjud, ya'ni tepa qismimiz bizda supply va aksariyat treyderlar shu yoqqa kelganda qanaqangidir bu yerdan pastga qarab сделка ochishadi. No, bizani pastdagi demand zonamizni inobatga olgan holatda, men buni demand deb qo'yaman. Demandga tegib narx qaytayotgan bo'lsa, yuqoridagi supplydan entry qilishni maslahat bermayman pastga qarab. Chunki bizdagi demand zona bu katta time frame uchun. Aytaylik, siz 1 soatlikda ko'rayotgan bo'lsangiz, bu demand dailyda yoki 4 soatlikda bo'lishi mumkin, yoki 15 minutlik time frame'da haylovlarni olayotgan bo'lsangiz, market strukturani aniqlayotgan bo'lsangiz, demand zona sizda 1 soatlik, 4 soatlikda bo'lishi mumkin hisoblanadi. Endi bu yerdan yuqoriga qarab impuls har doimgidek bu yerda korreksiya berilishi shart. Yuqori joydan ham, to есть misol uchun demandingizga ham kelib korreksiya, ya'ni pullback, qisman pullback berib, keyin buzib chiqib ketadigan bo'lsa, zonangizni mana bu holatda buzib chiqib ketadigan bo'lsa, endi mana shu buzib chiqqan joyi sizda flip bo'ladi. To есть misol uchun mana shu joy sizda уже supplyni flip qildi. Endi buni supplyni flip qilgan valnani pastida, ya'ni pastki qismida, bu downtrend uptrendga o'zgarish jarayoni uchun pastki qismida bizada flip zona shakllanadi. Mana bu joy bizada flip zona. Va mana shu flip zonaga narx kelganda, to есть misol yuqoriga qarab savdoga kirsangiz bo'ladi. Qayergacha? Chem tepada tashab kelingan likvidlarni yechilishigacha savdoga kirib olsangiz bo'ladi. Xuddi shu holatda. Endi flip zona deb olishimiz uchun bizani 4 ta qoidamiz bor. Mana shu 4 ta qoida haqida gaplashamiz. Xo'p, demak, bizadagi birinchi qoida, biz olayotgan joy, ya'ni biza olayotgan joyda, to есть mana bu holatda tushib kelayotganda, demandni buzayotganda, ya'ni demand, o'sha oxirgi demand zonani bizada buzayotganda, bizda imbalans shakllanishi kerak. Ya'ni imbalans flip zonamizning tagida mana bu yerda bizda imbalans mavjud bo'lishi kerak. Mana shu imbalans bizani flip zonamizga narxni tortib beradi. Ya'ni bu imbalans to'ldirish uchun bozor chiqqanda bizani flip zonamizga respekt berib ketadi. Bu bizda birinchi qoida. Ikkinchi qoida, pastki eng oxirgi demandga korreksiya berish kerak. To есть misol uchun bu tegib yana qaytgan bo'lishi kerak. Agar korreksiya bermasdan turib buzib ketadigan bo'lsa-yu va mana bu yerda qanaqangidir sham kombinatsiyalari hosil bo'lsa, bu yerga kelganda pastga qarab kirish kerak emas. Bizani flip deb olishimiz uchun eng oxirgi demand yoki eng oxirgi supplyga price kelib pullback olib, keyin misol uchun o'sha demand yoki supply buzib chiqsa, keyin tepada shakllangan flip zonadan entry qilsangiz bo'ladi. Xo'p, keyingi uchinchi bizani qoidamiz, yuqoridagi qaytayotgan zonasi oldin ishlamagan bo'lishi shart. Ishlamagan degani, misol uchun agar bu oldin bir marta ishlab bergan bo'lsa, narx ikkinchi marta kelayotgan bo'lsa, bu bizada flip bo'lmaydi. To есть flip bo'ladi, faqat sal boshqacharoq, ya'ni bu continuously flip pattern bo'lib qoladi. To есть davomiy flip bo'ladi. Bu haqida keyingi videolarda gaplashamiz. Bu bizada bu holatda bir marta ishlab bergan bo'lishi kerak. To есть mana bu kelganda birinchi marta ishlatish kerak. Oldin ishlamagan bo'lishi kerak. Bu bizani nima deydi? Qoidamiz hisoblanadi. Xo'p, bunda take profit qayerda olinadi? Buni take profiti pastdagi qanaqangidir katta time frame'dagi, to есть sellga o'zgarayotgan trenddan kiradigan bo'lsangiz, supplydan qanaqangidir katta time frame'dagi demandgacha take profitingizni ushlab turishingiz kerak bo'ladi.
Xo'p, kelinglar mana shu narsani price da bir ko'rib chiqamiz. Ya'ni narx. Xo'p. Bizda yuqoriga ketayotgan davomiy trend 1 soatlik time frame'damiz. Kelinglar shuni yarim soatlikka olaylik. Kesib olamiz yaxshiroq ko'rinish uchun. Bu yerda yuqoriga o'sib ketyapti. Bizni oxirgi mana bu demand zonamiz, mana bu yuqori supplyga tegib, misol uchun qaytib kelyapmiz. Supplyga tegib qaytdik. Xo'p. Bizani demand zonamizga correction, ya'ni demand zonadan reaksiya beryapti. Ikkita amal bajarildi. Birinchi marta ishlatdik bu supplyni. Bu birinchisi bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi bu supply zonadan biz nima ko'rdik? Korreksiya, ya'ni reaksiya ko'rdik. Reaksiya ko'rdik. Hoppa, mana demandimiz buzildi. Ya'ni bizning oxirgi demand zonamiz buzildi. Endi tepadan flip shakllanishini ko'rishimiz kerak. Mana bu yerda bizda flip shakllandi, ya'ni flip qayerda shakllandi desanglar, mana oxirgi demandni impuls bilan buzib bergan valnani eng yuqori qismida, to есть misol uchun mana bu yerda bizda flip zona shakllandi. Bizda flip deb olishimiz uchun yana bitta qoidamiz bordi, imbalans mavjud bo'lishi kerakda. Bizda imbalans bormi? Albatta bor. Misol uchun bu yerda imbalans bor va mana bu yerda to'lmay qolgan qisman imbalanslarimiz bor. Endi shu zonamizga kelganda bemalol сделка ochsaylik bo'ladi. Сделкamiz qayerda bo'ladi? Сделкamiz katta time frame'dagi qanaqangidir demand zonagacha сделка ushlab tursaylik bo'ladi. Mana bu holatda hop, risk rewardimiz 13 ga 1 nisbat. Yanada aniqlashtirish uchun yanada katta time frame'ga olaman, chunki take profit zonani aniqlab olishim kerak. Take profit zonam shu yerda, demak hammasi joyida. Va zonadan qani respekt olishini ko'ramiz. Keldi. Bizani faollashtirdi. Biz entry'mizni oldi. Va bizani zonamizdan ko'rib turganlaringdek yurmoqda. Ko'ramiz, take olamiz ham yo stop. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, bizda bu holatda nima oldi? Ya'ni take profit bizda olindi. To есть bu yerda. Xo'p, xuddi shunaqa qilib bemalol ko'rib qilsanglar bo'ladi. To есть boyagi flip pattern bilan entrylaring qanaqangidir ma'noda xavfsiz bo'ladi. Kelinglar yana bitta misol ko'rib chiqamiz. Replay olaman, kesamiz. Davomiy tepaga trend. Tepaga, bu yoqda yangilanish bo'lgan. Bizda pastki demand zona mavjud. Demand zona. Ko'ramiz. Tepadan qaytayotgan joyiga e'tibor beramiz. Daily bo'yicha qayerdan qaytyapti? Mana daily bo'yicha ham e'tibor beraylik. Daily 4 soatlik. Bizda bu qaytayotgan zonasi, ya'ni bizda katta time frame'da supply zonasidan qaytyapti.
Ya'ni bu yerda bizda supply zona shakllangan. Shu supply zonadan qaytish bo'lyapti. Xo'p. Supply zona shakllanganligini ko'rdik. Endi yana time frame maydalashtiramiz. Yarim soatlik. Pastki zonamizda bizada nima? Bu yer demand. Demanddan reaksiya berish kerak. Bizda flip entry qilishimiz uchun mana bu korreksiya berdik, ya'ni pullback. Mana bu joy bizda interest. Yanada aniqroq ko'rish uchun 15 minutlik time frame ga olamiz. Time frame ni hammasini birgalikda ishlatamiz. Bu holatda 1 soatlik time frame da bu ko'rinishga keldi. Xo'p, bizani bu yerda imbalansimiz bor. Demak, qoidalarimizga asoslansak, katta time frame supply ga keldik. Demand zonamizga bir marta pullback reaksiya berdik. Ya'ni bizda yana nima hosil bo'ldi? Ya'ni bizda imbalans hosil bo'ldi va kelamiz flip zonamizga va flip zonamizga kelganda entry qilamiz. Xo'p, ya'ni bu zonani olamiz, yuqori qismi entry xuddi shu holatda bo'ladi. Take profitimiz katta time frame demand zonasigacha 4 soatlikka olsak, mana bu 4 soatlikda take profitimiz bu yergacha. Bu yergacha olsak ham bo'ladi. Mana bu holatda daji yana time frame ni kattalashtirib turib, take profitinglarni ham surib ketsanglar bo'ladi. Men prosta bu holatda oladigan bo'lsak, bizning takeimiz mana bu yerda bo'lishi kerak ekan. Daily time frame bo'yicha ko'ramiz. Mana shu yerga kelsa, bizga savdoga kiramiz. Bizni oldi, faollashtirdi. Ketamiz. Va bizda take profit olindi mana bu holatda. Endi vaziyatga qarab, boya aytganimdek, take profitinglarni surib ketsanglar bo'ladi. Bu holatda ham bizda ko'rib turganlaringdek 7:1 nisbat bo'lyapti. Bu juda ham nima deydi? Ishonarli holat. Juda ham entry qilishga kerak bo'ladigan holat hisoblanadi. Xo'p, endi agressivniy entry haqida gapirdim, konservativniy entry haqida gapirdim. Bizda flip zona shakllangan vaqtda boyagidek misol uchun mana bu zonada flip shakllanyapti. Endi yuqori qismini chizib o'tirmayman, sizlarga tushunarli bo'lgan degan umiddaman. Bu holatda flip zona shakllandi. Va flip zonaga narx kelayotganda bu yerda limitka bilan kirish, to есть misol uchun limit bilan kirsangiz, agar misol shu yerga kelsa-yu, siz sell limit qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, stopingizni qo'ydingiz, sell limit qo'ydingiz va take'izni qanaqangidir zonaga qo'ydingiz. Bu holatda limit bilan kiradigan bo'lsangiz, bu agressivniy kirish hisoblanadi. To есть agressiya bilan ya'ni kirasiz. Endi konservativniy qanaqa bo'ladi? Xuddi shu flip zonangizga narx kelayotganda, aytaylik flip zonani 30 minutlik time frame da yoki 15 minutlik time frame da ko'rayotgan bo'lsangiz, o'sha flip zonangizga narx kelayotganda 1 minutlik time frame dan foydalansangiz. To есть misol uchun bu kelsa-yu, o'sha 1 minutlik time frame da qanaqangidir market sinishidan kirib, 1 minutlik time frame mi supply dan kirsangiz. Bu yoqda market singanda bizda yuqorida supply zona shakllanadi va o'sha 1 minutlik time frame supply zonasidan kiradigan bo'lsangiz, bu sizda konservativniy, ya'ni tasdiq bilan kirish hisoblanadi. Bu yerga atkat berib, keyin misol uchun pastga qarab kirsangiz bo'ladi. Bu holatda siz nima kutasiz? 1 minutlik time frame da, ya'ni choch kutib qolasiz. Bu yer choch bu yerni choch qilamiz.
mana shu holatda kutishinglar kerak bo'ladi. То есть nima deydi? Konservativni entry qilish uchun bu har ikki usuli ham, ya'ni flip entryni supply to demand yoki demand to supply usuli ham, ikkalasi ham ajoyib ishlaydi. Entry uchun juda ham kerakli bo'lgan usul hisoblanadi. Xo'p, endi buni Quasimodo pattern bilan nima farqi bor? Quasimodo pattern bilan bitta asosiy farqini ko'rsataman. Har ikkalasida ham bizda yuqori endi sell trend o'zgarishiga misol qilib ko'rsataman. Endi buni buy trend uchun ham bor. Bu holatda bo'lsa, har ikkalasi ham endi narx tepaga qarab kelganda bu holatda keldi va Quasimodo bo'yicha bizda nima qilish kerak? Bu pastki demandni premo yorib tushib ketish kerak. Misol uchun premo yorib tushib ketdi. Endi yuqori holat bu yer bo'ladi-da va bizda narx yuqori zonasiga, ya'ni to есть bu zonaga kelganda bu yoqdan pastga qarab kiriladi. Aynan shu joy emas. Misol mana bu holatda olib kirishadi asosan. Bu holatda entry qilinadi. Endi qaranglar. Bu yerda pastki oxirgi demand zonasiga respect bermadi. Endi flip entry qilayotganingizda, flip entryda mana shu shakl bo'ladi. To есть bizda pastki demand shakllandi. Demandga bitta respect ko'ramiz biz. Ham demanddan bitta respect ko'rib, keyin tushib ketishi, misol uchun bu yoqqa kelganda yana pastga atkat bo'ladi. Asosiy farq shunda. Va boyagidek ko'rsatganimdek bizadagi flip entry deb olishingiz uchun buni shartlari bor edi. Shartlarni keltirib ko'rsatib berdim. Ana shu shartlarni bozorda shakllantirib berish kerak. Bu holat bo'lsa QM pattern deyishadi. Ya'ni bu tepaga bu holatda, pastda bu holatda patternni olishadi. Bu Quasimodo, bu esa flip entry turi hisoblanadi. Keyingi videolarda davomiy flip entry usuli haqida gaplashamiz. Hozircha bizada shular. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa, like, komment yozish esdan chiqmasin. Bizlar bilan qolinglar. Inshaalloh kelajakda bundan da ajoyib video darsliklar hali oldinda.